Assalamu alaikum, aziz, muhterem dostlar, opalar, akalar, kızlarımız, oğullarımız. Allah'ın merhameti, üstadımız, şeyh hazretlerinin ilimleri bilen, barpo bo'lgan bu koshonaga, bu ilim markaziga, ilim akademiyasiga xush kelibsizlar. Bugün yana bir ajoyib bir kitabımızın taqdimotiga yig'ildik. Bu Qur'on-i Karim ma'nolar tarjimasi Hazratim kitoblari. Bu kitob ilgari bir necha bor nashr etilgan qo'llarda o'qigansizlar. Bu endi yangicha ko'rinishdagi kitob. Bunda Qur'on oyatlari katta bir hajmda berildiki, shu bemalol o'qisinlar, tarjimasini ham o'qisinlar. Şu kitaplarımızda hem tamamlama kolaylık basınlarda şu kitabı nâşir ettik. Bana hazır tablumatımızı başlaştığında İbrahim Damlı'da bir de tılavatıklı verildiler. Hani onunla ki Damlı'yı kararımız. Erhamet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في دنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة يا ربي وزين كرامنا حاصل بولغان صواب لردن بيرد جنب بولغان قل كترب ترغان برجة لرمزدن بودغان بزدن دعا دعا امید بولغان مرحوم مرحوم لرمزن بحرمان ايلغن Xususan bu jamlanishimizga sababchi bo'lib turgan bu kitobning taqdimoti, bu kitobning muallifi bo'lgan hammamizning ustozimiz, padari buzurgvorimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini o'zini bahramand aylagan, qilgan amallarini o'zlariga hamroh aylagan, oxiratlarini obod qilgan, haqlaridagi duolarimizni qabul aylab, u kishini maqomlarini yuksalishiga sababchi qilgan, ortlaridan qolgan biz shogirdlari hamma musulmonlarga u kishini ilmlardan manfaat olishligini nasib aylagin. Bu ilmlarni hammasini hayotimizga tatbiq qilib, Allohni rozi qiladigan holatda hayot kechirib o'tishligimizni o'zing nasib aylagin. Hammamizni o'zini kalomini xizmatiga musharraf aylashligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Azizlar, hozir kitob haqida, nashr etilishi haqida batafsil Ismoiljon sizlarga ma'ruza qilib beradilar.
merhamet eşdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr-i halqihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumme eşrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu kavli. Allah o'zining oxirgi va abadiy kitobi bo'lmuş Qur'oni Karimni bütün olamlarni hidoyat qilish uchun nozil qilgan Alim Xabir Alloh taoloning Alloh taologa munosib hamd sanolar bo'lsin. O'zlariga Alloh tomonidan nozil etilgan ikki dunyo saodatini ta'min etuvchi Qur'oni Karimni ummatlariga omonat ila yetkazgan, unga qanday amal qilishni ko'rsatib bergan sodiq masduq nabiyimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga mukammal va muattar salovatu durudlar bo'lsin. O'zlarining mahbub nabiylaridan Qur'oni Karimni biror harfini o'zgartirmay, o'ta aniqlik ila qabul qilib olib, unga xuddi shunday aniqlik va misli ko'rilmagan ixlos bilan amal qilib, yer yuzida ikki oyoqlarda yuradigan jonli Qur'onlarga aylangan sahobai kiromlarga Alloh taoloning roziligi bo'lsin. Qur'oni Karimga o'zining muqaddas kitobi sifatida iymon keltirgan, uni o'rgangan, o'rgatgan va unga amal qilgan har bir musulmonga Alloh taoloning rahmati, xayru barakasi bo'lsin. Muhtaram ahli islom, ahli iymon, ahli Qur'on birodarlar, opa singillar. Ustozimiz, padari buzurgvorimiz fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari Qur'oni Karim ma'nolarining o'zbekcha tarjimasi asarini ana shunday komil va shomil hamd sano va salovatlar bilan boshlagan edilar. Bugun ushbu kitobning qayta nashrini taqdimotini qilib turibmiz. Bu kitobni xalqimizga taqdim qilib turibmiz. Ushbu quvonchli tadbirimizga xush kelibsiz. Alloh taolo qadamlaringizga ajr hasanotlar yozsin. Shayx hazratlarini hammamiz bilamiz. Asosiy shoh asarlari Tafsiri Hilol asaridir. Bu asar uzoq muddat davomida yozilgan, hammamiz bilamiz, ulug' diyorlarda yozilgan. U jam bo'lib oxirga nihoyasiga yetgandan keyin Tafsiri Hilolni qo'llanuvchilari, ya'ni Tafsiri Hilolni o'qib manfaat oluvchilar uchun yanada bir yengillik bo'lishi uchun undagi oyatlar ma'nosini alohida chiqarib bitta kitob holatiga keltirish fikri paydo bo'lgan. Shu asosida bu kitob dunyoga kelgan. Bu kitob ko'p marta bundan oldin ham bosilgan. Hozirgi bu taqdim qilayotgan nashrimizning asosiy farqlaridan biri bu kitobda oldingi nashrlarda o'tib ketgan ba'zi bir xato kamchiliklarni ba'zi bir qo'shimchaga hojati bor joylarini o'zgartirilgan, shu bilan shu tomondan farq qiladi. Shu o'rinda kitobning muqaddimasida keltirilgan Qur'oni Karim ma'nolari tarjimasiga qo'yilgan ba'zi shartlarni eslab o'tsak. Tarjimani Qur'on tarjimasi emas, balki Qur'on ma'nolari tarjimasi deb atalishligi va tushunishligi lozimligi. Chunki Qur'onni ayni o'zidek tarjima qilishning imkoniyati yo'q, bu muhol narsa. Nafaqat tarjima, balki arab tilida Qur'onga o'xshagan yoki Qur'onni bir oyatiga o'xshagan so'zni yoki gapni keltirishni imkoni yo'q. Boshqa tilda buni qilishlikni imkoni yo'qligi shundan ko'rinib turibdi. Arab tilida imkoni bo'lmagandan keyin boshqa tilda imkoni bo'lmasligi undan ham quvvatliroq bo'ladi. Gapimizni dalili sifatida shu narsani aytamiz. Ma'nolar tarjimasini faqat Qur'oni Karim ma'nolarini tushunishda yordamchi omil deb sanashlik. Ya'niki bu Qur'oni Karimni ma'nolarini tarjimasi bu odam Qur'onni o'qiganda o'shini ma'nolarini anglash uchun yordamchi vosita hisoblanadi. Undan hukm chiqarishda foydalanish uchun yoki
tarjimalarini bir-biriga solishtirishda ixtiloflar kelib chiqishiga sababchi bo'lishi umuman mumkin emas. Bu Qur'on o'qib turgan oddiy musulmon uchun Qur'onning ma'nolarini tushunib turishlik uchun yordamchi bo'ladigan vosita. Lekin hukm chiqarish uchun boshqa ilmiy tarafdan asos bo'ladigan narsa emas. Doimo hukm chiqarilganda yoki ilmiy asos qilinganda arabiy matnni o'zi keltirilishi kerak bo'ladi. Shu bilan birga bu Qur'on ma'nolari, Qur'on ma'nolari Karimning ma'nolar tarjimasidagi shartlardan bittasi unda arabiy matnni keltirishligi, ya'niki arabiy matn bilan birgalikda ma'nolar tarjimasini keltirishligi. Bu birinchidan Qur'oni Karimning o'zini matnini, qudusiyatini saqlab qolish uchun, ikkinchi tarafdan shu tarjimada ma'nolarini tarjimasida arab tiliga solishtirib uni to'g'ri noto'g'riligiga yana bir ta'kidlanib o'shundan iqror bo'lishlik uchun arabiy matn bo'lishi shart qilingan. Xo'p, bu nashrga yana qaytadigan bo'lsak, bu nashrda ko'p marta chop qilingan paytida unda bo'lib o'tgan xato sahvlarni, xususan o'zimizni kitobxonlarimiz, aziz kitobxonlarimiz tomonidan o'qilganda topilgan ba'zi mulohazalarni jamlab, shuningdek rus tiliga qilingan tarjima, ma'nolar tarjimasi jarayoni paytida, boshqa kitoblarni tahriri paytida topilgan ba'zi bir xatolarni yana qaytadan ko'rib chiqib, yangi nashrda shularni mukammallashtirishga harakat qilingan. Bu ishni Hazrat Alloh taolo Alloh rahmat qilsin o'zlari boshlaganlar. Bundagi bo'ladigan o'zgarishlar, mulohazalar hammasini jamlangan holatda bu ishni boshlab o'zlari bir qancha joyiga kelib, joyini o'zlari boshliqlarida tahrir qilingan, qayta ko'rib chiqilgan, lekin nihoyasiga yetishga Alloh taolo nihoyasiga yetkazishga Alloh hazratni muvaffaq qilmadi. U kishi vafot qildilar, lekin bu ishni u kishining ortlaridan qolgan mana Hilol nashr jamoasi badiiy muharrirlar, badiiy muharrirlar, u kishining shogirdlari o'sha hazrat qo'ygan qoidalar asosida oxirga yetkazdilar. Mana bugun buni natijasini ko'rib turibmiz. Albatta bu joyda yana bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Hazrat o'zlari muqaddimada shunday deb zikr qilgan ekanlar. Siz azizlarga taqdim qilayotgan ushbu nusxa 5-6 marta qayta-qayta ko'rib chiqildi. Bu omil ojizona xizmatning xatolari biroz ozayishiga sabab bo'lgan bo'lsa ajab emas degan umiddaman degan ekanlar. Albatta bunaqa ulkan ish bo'lgan joyda xato kamchiliksiz bo'lishi mumkin emas. Inson borki xatoga yo'l qo'yadi, lekin bu xatoni to'g'rilashlik har birimizning vazifamiz bo'ladi. Bu nusxada imkoni boricha Alloh qodir qilganicha shu xato kamchiliklarni to'g'rilashga harakat qilingan. Undan tashqari o'quvchiga o'qish qulayroq bo'lishligi uchun buni hajmi keng kattalashtirildi, oldingidan ko'ra katta hajmda chiqarildi. Arabiy matn, Qur'onning sahifalari ham kattaroq bo'ldi. Qur'onning sahifalarini shu Madina mushafi deb ataladigan mushafni oxirgi nashri 2014-yilda chiqqan yangi nashrini qo'yildi. Uni orqa tarafi, ya'ni qog'ozni ruscha aytganda fon deymiz, fonini ozgina rang berildi, ko'zni toliqtirmasligi uchun, o'quvchi uchun yana qulaylik bo'lishligi uchun shunaqa qilindi. Alloh taolo manfaatli qilsin hammamiz uchun. Xususan har bir musulmon kunda, har kuni Qur'on o'qishligi bu vazifasi bo'ladi. Yarim porami, bir porami Alloh qodir qilgancha, imkoniyati boricha o'qiydi. Shu o'qish asnosida Qur'on ma'nolari tarjimasiga ko'zini tashlab tursa, o'sha Qur'on qiroat qilishdan maqsad qilingan narsa ro'yobga chiqadi.
Ya'ni ki Qur'onni quruq tilovat qilinmaydi. Buni Qur'onni quruq tilovat qilinganda tadabbur qilishligi o'zi maqsaddir. Shu bilan inshaalloh tadabbur qilishlik ham hosil bo'ladi degan umiddamiz. Bu nashrning chiqishida katta bir guruh xizmat qilgan. Bunda musavvirlarimiz bor, dizaynerlarimiz bor, texnik mutaxassislarimiz bor, sahifalovchilarimiz bor, musahhih muharrirlarimiz bor. Ularni ulkan xizmati yotibdi. Bu nashrning chiqishiga sababchi bo'lgan xizmatdor hozir fursatdan foydalanib az o'quvchilarimizdan shu xizmatni qilgan, Alloh taoloning kalomiga xizmat qilgan azizlarimizning haqlariga ham g'oyibona duo so'rab qolamiz. Zero Hazrat doimo uchrashuvlarda, kitobxon, kitob sevarlar bilan, azizlarimiz bilan uchrashuvlarda bu narsani ko'p ta'kidladilar. Bunaqa ishlar, ulug' katta ishlar albatta ko'pchilikning duosi bilan bo'ladi degan narsa asosida bo'lardi. Shuning uchun hammadan duo so'radilar. Biz ham sizlardan duo umidida qolamiz. Bu xizmatni amalga oshirganlarga Alloh taolo o'zi va'da qilgandek o'zining kalomining har bir harfi uchun qilingan xizmat uchun savoblarini ko'paytirib bersin. Bu azizlarimizni, hammamizni ham zurriyotlarimizdan, ahli ayollarimizdan hofizi Qur'onlar, homili kalomullolarni Qur'onga, dinga, shariatga xizmat qiladigan zurriyotlarni ko'paytirsin. Xususan bu asarni dunyoga kelishiga sababchi bo'lgan Allohning tavfiqi bilan buni amalga oshirgan padar buzurgvorimiz, hammamizning ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini o'zi rahmatiga olsin. Bu qilgan xizmatlarini o'zi dargohida munosib taqdirlasin. Firdavsi jannatlardan Alloh nasib qilsin. Bu kamtarona amalimizni o'zining dargohida qabul qiladi degan umiddamiz. Alloh hammamizni hidoyatda sobit qadam qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat, Ismoiljon. Mana hozir shu kitobga hissa qo'shganlar haqida gapirdingiz. Kitobni o'shaligi matni chiroyli bo'lishi, so'zlarini joy-joyida bo'lishi bilan ko'p hissa qo'shgan mana sabrimizda yozuvchimiz o'zining keyingi paytda mana bu siz qanday yashamoqchisiz? Imom Buxoriy hazratlari haqidagi ilk birinchi badiiy kitob Sohil Sultengiz kitobini muallifi Ahmad Tursun o'tirdilar. Ahmad Tursun, marhamat. Kitobingiz kitob haqida. Bismillahirrohmanirrohim. Muhtaram kitobxonlar, Allohning kalomi bo'lmuş Qur'oni Karim 15 asrdan beri insoniyatga hayot dasturi bo'lib kelyapti. Har bir musulmon, mu'min inson o'zini hayotini mana shu Allohning muborak kalomi Qur'oni Karim asosida qurish kerak. Shu Qur'ondagi amr farmonlarga munosib hayot kechirish kerak. Shu jihatdan o'rib qaralganda insonlar tomonidan Allohning kalomini targ'ib qilish, Allohning kalomini yo'ldagi xizmatlar hamisha ta'birlanib kelgan. Mana shu xizmatlardan bir ko'rinishi bugun nashriyotimiz tomonidan mana shu shayx hazratlari Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini qalamiga mansub bo'lgan Qur'oni Karim ma'nolari tarjimasi. Bu juda katta ish bo'lgan. Buni mana o'qib, bundan foydalanib yurgan odamlar juda yaxshi bilishadi. Mana shunday katta va buyuk asarni bugun mana yangi ko'rinishda, yangi mazmunda taqdimot bo'lib turibdi. Barchalaringizga mana shu kitob taqdimoti muborak bo'lsin. Alloh taolo barchalaringizga Qur'onni oshno bo'lish, farzandlaringizdan, nabiralaringizdan Qur'on omillari, Qur'on hofizlari chiqishini nasib qilsin. Parvardigor bu yo'ldagi
nashratni olib borayotgan barcha ishlarga Allohning o'zi madadkor bo'lsin. Barchalaringizga qadamlaringizga hasanat xush kelibsizlar va birdan bir iltimosimiz shu Allohning kalomiga hamisha oshno bo'lib, hayotni Allohning kalomi asosida qurish targ'ibini so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Rahmat. Aziz kitobxonlar, hazratim muxlislar, oralarda gapiradiganlar bo'lsa, marhamat o'zingizlarni ko'ngilda gapirib aytishlaringiz mumkin. Bormi shunday o'rtoqlar? Albatta, mazkur ulug' qutlug' kitobni o'qib, Ismoiljon aytgandek, hazratimni o'zlariga, hazratim o'sha o'z kitoblarida mani tarbiyalagan, voyaga yetkazgan otamga, onamga bag'ishlayman va ularga duo yuboringlar deb so'raganlar. Ana shu Ismoiljon aytganlaridek, ularga ham jamiki o'tgan ulamolarimiz, bizgacha islom ilmini, islom kitoblarini yetkazib berib o'tib ketgan ulamolarni barchalarini duo qilishlarini so'raymiz. Bizning ishlarimizga Ismoiljon boshqarib boryaptilar bir katta ishxonani va shu ishlarimizga ham rivoj tanishlarini, yomon ko'zlardan, yomon nazardan Alloh asrashlarini so'rab sizlardan so'raymiz. Assalomu alaykum. Shu bilan taqdimotimiz tugadi. Kitobga bo'lgan muhabbatimiz davom etadi. Omon bo'linglar. Kelganlar uchun katta rahmat.